Yangi kelinlik paytimda bitta qo'shnim aytuvdi, ertalab 6gacha uxlab qolganda qaynotasi urishgan ekan. U sani qizli uyingda boshing tepasiga quyosh kelguncha uxlaysan, bizanikida soat 4da turiladi, degan ekanlar. Hozirgi kelinlar bo'lsa judayam oson yo'llarga o'tib olgan. Masalan, bugun biz sizlar bilan xamir hasip qilamiz. Ikkita piyozni shunaqa qizartirib olsanglar, ovqatinglarni фишка si именно shu piyozni zo'r chiqishini xohlasangiz, albatta qizartirib oling. Guruchlarni suvda pishirib, qiyma piyoz solib aralashtirib olamiz va manda yufkani shunaqa tayyor xonim xamirlari bor. Shundan foydalanamiz. Buni ko'ryapsizlarmi? Shunaqa zo'r qilib ishlashgan. Buni birinchi 5 ga bo'lib oldim. 5 ga bo'lib olgandan keyin hammasini ustma-ust qo'yib, o'rtasidan bo'lib chiqamiz. Videoda to'liq ko'rsatganman, chunki juda ko'pchilik retseptini qo'ying, ya'ni qanaqa ustini shunaqa chiroyli qilib chiqardingiz, deb yozishibdi va sizlarga qo'yishga qaror. Judayam oson. Man o'g'limni termosini cho'pini olib turdim. Sizlar agar uylarda bo'lsa, shunaqa cho'pchadan foydalanishinglar kerak. O'raymiz, bitta chetidan siqamiz. Qarabsizlarki, xamirlarimiz tayyor. Yarim soatda pishirib olamiz qasqonlarda. Oldingi kelinlarni ishlari ko'p bo'lgan, to'g'ri, dalaga chiqadiganlar ham ko'p bo'lgan. Lekin hozirgi kunga kelib judayam ko'p narsada qulayliklar bor. Masalan, yufkani tayyor, yarim tayyor mahsulotlardan sizlar ham olib shunaqa ishlatsanglar bo'ladi. Buni Yandex'i лавка bo'limidan olsanglar bo'ladi.